العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وبعد alloh va taolodan madad so'rab biz hidoya darsimizni davom ettiramiz ta bu yoqdan xiyarul aybni o'qiyotgandik ya'ni ayb bilan bir odam narsa sotib olsa o'sha narsasida ayb agar kamchiligi chiqib qolsa borib qaytarib obborib bersa bo'ladi degan xop musanif rhimh ushbu gaplariga kelgan edikki bahor bahor degani og'izda sassiqligi dafar degani qo'ltiqni ostini sasishi mana bu narsa joriyada ayb bo'ladi chunki joriyadan foydalanish mumkin chunki joriyani olishdan maqsad uni to'shakda ishlatish yoki bola talab qilish umuvalat qilib turib bola olish maqsadi bo'lishi mumkin bu ikkala ayb bu maqsadga halal beradi og'zi hidlanib tursa qo'ltig'i hidli bo'lsa jirkanadi odam va laysa fil lekin yosh bolada bu ayb emas og'zi sasib tursa ham tur narroqda tur yaqinga kelma deydi ishni qilaveramiz yo uyga kirma tashqarilarda yur deydi maqsad hosil bo'laveradi masalan uzoqroq tursa bo'ldi bir metr nimada chunki maqsad uni ishlatish ishlatish u maqsadga bu ikkala narsa qo'ltig'ini hidlanib turishi yoki og'zini hidlanib turishi bunga bermaydi illa yakuna qalal kasallik sababidan bo'lsa kasallik ayb bo'ladi masalan oshqozoni kasalligi uchun og'zi sasib turgan bo'lsa demak oshqozonda muammo bor u demak ishni qilolmaydi u ovqatni yaxshi yeyolmaydi ishni yaxshi qilaolmaydi mana shu sababdan u boshqa sababdan kamchilik degani u unda olib borib bersa bo'ladi ammo bu shu faqat og'zini nimasi idlanishini o'zi g'ulomda o'g'il bolada ayb emas qiz bolada ayb degani va va zina zina valadu aybun fil jariyati dunal g'ulam, gulam. zino va valadi wa zino bo'lishi e, joriyada ayb g'ulomda emas chunki g'ulomdan maqsad nima u ishlatish u kimdan bo'lgan u zinodan bo'lganmi u uni farqi sizni qiziqtirmaydi u ishlasa bo'ldi xuddi bir eshak sotib olgandek masalan nima farqi bor olasiz chunki u joriyada maqsadni buzadi bu chunki e, to'shak qilsa va wa talabul valad bo'lsa u zinodan bo'lgan qiz bo'lsa uni bolasi nima bo'ladi masalan o'sha bola sizni bolangizni bir tomoni u ayolda endi u ayolni ahvoli bu bolada bo'lsa o'g'il bolada maqsadni buzmaydi vistigdm u nima edi maqsad uni ishlatish ishlatishzino unga odat bo'lsa mashayixlar aytganiga ko'ra zino unga odat bo'layotgan bo'lsaab orqasidan ketib qolaversa bu xizmatga qachon qarasa yoqib qolaveradida u qayda yo'q haligi xizmatni yaxshi qilaolmaydi unday bo'lgandan keyin oshunaqa bu ayb hisoblanadi shunday bo'lgandan keyin bo'lmasa o'zini buni nima qilsa gunoh qilib yurganligini o'zi saidga zarari yo'q uni xizmatni buzmasa bo'ldi deganida ayb deyilmaydi ammo joriyada bo'lsa ayb bu joriyada unaqa zinokor bo'lishi u to'shakka nima bo'ladi ta'sir qiladi kufru va kufr kufr ikkovsida ham ayb ya'ni g'ulomda ham joriyada ham ayb lianna muslim yanfiru an suhbatihi chunki musulmonni tabiati uni suhbatidan nafratlanadi qochadi kofirdan endi u g'ulom bo'lsin joriya bo'lsin olib kelib uyda ishlatadida uni ishlatgandan keyin u kofir odamni uyida yurishi masalan odamga yoqmasligi mumkin va yana uni ba'zi kaffarotlarga uni ishlatish mumkin emas bo'lib qoladi demak rag'bat kam bo'ladi bozorga olib chiqsangiz ham ye kofir ekanku deb olmay ketaverishi mumkin musulmon qul kerak edi bizga qul ozod qilmoqchi edik kaffaratimiz bor edi deb masalan deyishi mumkin u kofir qul uni i nimasini bosmaydi shuning uchun rag'ba kam bo'ladi ba'zan aksi bo'lishi ham şey mumkin masalan kofir qulga rag'bat ko'p ham bo'lishi mumkin masalan ishlatishga musulmon odamni ishlatib bo'lmayditgan joylarga uni tiqib yuboriladi masalan o'shanaqa holatlarda <laughs> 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 masalan u, u paytda bo'lsa ayb deyilmaydi unday bo'lsa masalan shaxtalarda boshqa joylarda bir kerakli joylarda ishlatish kerak bo'lsa musulmonga ichatishi mumkinda birodarim deb lekin un, unga un, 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 bo'layotgan bo'lsa bemalol ishlat yö... e, aynan kule qulay kelayotganda o'zi shunisi kerak edi o'zi bizga deyishi ham mumkin masalan ba'zan shuning uchun ya'ni mutlaqo ayb deyish ham qiyin kufrni kufr e'tiqodiy jihatdan ayb bu lekin bu sotib olganingizda uni sizni xuddi masalan bu aytganimizdek eshak sotib olgan olganday degandaeda uni kofir musulmon deb bo'lmaydiku uni maqsad nima qilsin ish ishlasin u o'sha maqsadga halol bermasa bo'ldi bo'ladi masalan agar uni sotib olsa shu sharti bilanki uni kofir sharti bilanda keyin musulmon chiqib qolsa qaytarib berolmaydi deydi chunki bu aybni paydo bo'lishi emas aybni ketishi yana ham yaxshi emasmi kofir deb sotib olguvdiz musulmon bo'lib chiqib qolsa e yaxshi ekanku deyiladi va shofiyda bo'lsa uni qaytarib beradi nimaga chunki unga kofir kerak edi shofiy aytadi chunki kofir musulmonda unda ishlatilmayditgan joylarda ishlatilinadi aytganimizdek demak unga kofir kerak edi o'sha shart bilan oluvdi sharti chiqmadi deydi shartni yo'qligi xuddi aybni o'rnida bo'ladi aytilgan narsa chiqmay qoldiho'p agar joriya balog'atga yetgan bo'lsada lekin hayz ko'rmaydigan bo'lsa o'zi ayol kishini hayz ko'rmasligi balog'atga yetgan ayolni hayz ko'rmasligi ayb ayb deganimiz kamchilik ya'ni o'zbekcha ayb emas kamchilik ma'nosida chunki hayz ko'rmaydigan ayol homila bo'lmaydi demak ichida bir dardi borki o'shandan nima e, hayz ko'rinib kelmayapti degani olloh shunday yaratgan ayollarni hayz ko'radigan qilib yaratgan e, balog'atga yetgan joriya agar hayz ko'rmaydigan bo'lsa yoki mustahaza bo'lsa doim qon kelib turadi unday bo'lsa o'shanda kamchiligi bor degani bo'ladi ayb bo'ladi chunki qonni kelmay qolishi erta dam qonni kelmay qolishi yoki bo'lmasa istemror doim kelib turishi istihoza bo'lib turib bu bir kasalni alomati kasallikni istihoza qonni endi kasallik bir qon tomiri yorilib ketgan bo'ladi istihoza bo'ladi bu narsa o'sha hamma joy qon bo'ladi e, to'shak uchun olgandan keyin noqulaychilik keltirib chiqaradi bu qon kelmay qolishda e'tibor qilinadi qachon qoni kelmayapti buni deyiladi balog'at yoshini eng nimasi aqsosi bu abu hanifa rahimaulloh belgilab berganlar o'n yetti yosh qiz bolada o'g'il bolada o'n sakkiz yosh balog'atga yetmasa balog'atga yetmasa o'zi aslida bulug masalan qiz bolalarda ba uh, hayz ko'rish bilan bo'ladida hayzi kelmayapti masalan o'n to'rt o'n beshga kirda ham hayzi kelmayapti to o'n yettiga kirguncha qaraladi o'n yetti yoshdan keyin ham hayzi kelmasa ha demak bu dardi bor ekan buni degani ungacha balog'atga yetmadi degan e'tibor bilan qarab turiladi o'g'il bolanikim shu o'g'li um, yo'q bolani o'n sakkiz yosh deganlar o'n sakkiz yosh degan lekin boshqa aymalar uni un emas degan ya'ni ular boshqa tomoniga o'tadi o'sha avrat joyidan agar tuk chiqqan bo'lsa balog'at yetgan hisoblanadi deydi uni demak o'sha paytda avrat joyidan tuk chiqdi lekin hayz kelmayapti bu deganiki kasallik degani ana shu yerda o'sha xilof o'sha mahalli xilof o'sha joyda ko'rinib qoladia degani fil jariya jariyada o'n yetti yosh abu hanifa rohimulloh mazhablarida shunday o'g'il boladachi o'n sakkiz yosh deganlar o'g'il bola o'n sakkiz yosh qiz bola o'n yetti yosh degan bu qachonki balog'atga yetmasa ammo undan oldin balog'atga o'zi odatda balog'atga yetadi bu nodir holat o'n yetti o'n sakkizgacha balog'atga yetmay yurishi nodir holat ungacha o'zi balog'atga yetadi o'g'il bola ham qiz bola ham to'qqiz yosh o'n ikki yosh deb belgilash şey yo'q nas yo'q buni shariatda unda to'qqiz de. yosh qiz bola o'n ikki yosh o'g'il bola deydiku bizda mashhur narsa ommada bu narsa o'sha urf odatdan kelib chiqqan o'sha paytlarda o'sha qiz bola odatda shu shu holatda balog'atga yetgan o'g'il bolaniki shunday e bo'lgan hozir unday emas qiz bolani to'qqiz yoshdan masalan balog'atga ketishi nodir holat o'g'il bolani o'n ikki yoshda balog'atga ketishi ham nodir holat e kattaroq b o'n uch o'n to'rt yoshlardan o'n besh yoshlardan balog'atga yetadi hozir yana ham bilmadim lekin bi bu balog'atga yetgani cho'rini o'zini gapi bilan bilinadi hayz ko'rdim desa uni yani. tekshirilmaydi keyin qani hayzingni ko'ramiz deb bu narsalar faqatgina uni o'zini jihatidan bilinsa bo'ldi hayz ko'rdim yo ko'rmadim desa o'sha gapiga ishoniladi bu qaytariladi agarda unga boyani nukuli agar qo'shilsa qabzdan oldin ham keyin ham ya'ni qaytarib olib borib beriladi joriya qachon mutlaqo emas olib kelgan paytda nima aytyaptiki boya aytadiki yo'q meni huzurimda u hayz ko'rib нормальный yuruvdi deydi sen bir narsa qilgansan o'sha yerga borib bir og'irlik ko'tartirgansan bir narsa qilgansan hayz kelmay qolgan desa qasam ich bo'lmasa deyiladi unga boyagi haqiqatdan menikida shunaqa yaxshi edi deb qasam ichgin desa yo'q qasam icholmayman desa nukul bo'ladi bu ana bu nukol bilan hukm chiqariladida o'sha unga bu aybiga nukol qo'shilsa deyapti boyai nukol qo'shilsa qoblal va badahu ya'ni qabzdan oldin ham keyin ham sahiy sahihi shu ya'ni sahiy deganda bu yerda hozir ehtiroz bor abu yusudni gapidan deyapti qabzdan oldin qobilani shahodati bilan birga bu o'zini so'zi bilan qaytarib berilaveradi ya'ni ammani o'zi men hayz ko'rma degan edim desa hali qabz qilgan yo'qku birdan o'sha gap bilan beradi unga qasam ish deb o'tirilmaydi degan va imom muhammad rivoyat qilgan narsadan gap borki agar qobizdan oldin bo'lsa bular qabizdan oldingi husumat bilan qobizdan keyingi husumatni ajratganda qaysi husumat kuchliroq qabizdan oldinkimi keyinroq keyingimi albatta keyingisi chunki qabz qilgandan keyin bu ajraldida bir biridan bu uyga olib ketdi keyin qaytarib olib kelib o'tiribdi o'shanday bo'lgandan keyin bu boya aytyaptiyu menda yo'q edi u narsa desa qasam ish deyiladi qasam ichiladi bu qabzdan keyingisi tushunarli ammo qabzdan oldin bo'lsa qabzdan oldin bo'lsa amani o'zi aytsa masalan yo'q men shunaqaman desa bay bo'lgan lekin faqat qabz qolganda bay bo'lgan bu pulni ham berib qo'ygan faqat joriyani olib ketish qolgan olib ketishga kelganda o'sha gap bo'lib turib o'sha paytda aytganki men hayz ko'rmayman desa yoki ayollarga aytgan o'sha ayollar qobila degani o'sha tekshiruvchi ayol aytadi yoki o'sha amani o'zi aytsa abu a aytgan ekanki bunda unga qasam ish deyilmaydi shu tashlab ketaveradi degan chunki qabzdan oldin osonroq uni tashlab ketish qabzdan keyin bo'layotgan bo'lsa bu kuchayadi ish unga endi albatta buni o'zi zaiflik qiladida nima kerak endi nima qasam ham ishtirish kerak unga sahiyi vo shuki ularni shahodati zaif hujjat cho'riniki ayollarniki zaif hujjat bu bilan hukm qilavermaydi illa muayyid shart berdi u <unumey> nima edi muayyit quvvatlovchi narsa nukul bu narsa nukulul nukuluba boyaedi nukul, nukul qilish qasam ich desa qasam ichgisi kelmayaptida ha demak qasam ichmayaptimi deb bir gap bor degani agar haq bo'lganda edi qasam ichib berardi qola agar mushtarini oldida bir ayb paydo bo'lsa keyin boyani oldida ham bor bo'lgan aybini ham bilib qoldi ya'ni bu yangi ayb ham paydo bo'ldi oldin ham aybli ekan o'zi qaytarib olibborib beray desa olib borib bera endi a olib borib beray desa olib borib berolmayotgan bo'lib qoldida nima uchun yangi ayb paydo bo'ldi bunda ana shunday bo'lsa falahubi nuqson ana bu paytda bu nuqsonni qaytarib olsa bo'ladi ana shu yerda arsh olinadi keyin kechagi haligi savolimizga javob kelyapti ki, nuqsonni mana bu yerda qaytarib oladi vala yaruddul mabi mabyni qaytarib berolmaydi chunki bu yerda nima bor nuqson bor ayb bo'lib qoldi buni huzurida ham aybli bo'lib qoldida chunki buni olib borib aybi bor ekan deb olib borib bersa unga zarar bo'ladi la darar, la va diror hozir mana shu qoida bilan ko'rishimiz kerak ikki tomon ham zararlanmasligi kerak agar buni oldida ayb paydo bo'lmaganda edi olib borib bersa bu Çünkü, sen, gendip, ise, sayında, zarar qilgan chunki sen ayb bilan sotgan ekansan desa o narsangni ol pulimni ber hech qanday zarar bo'lmaydi hech kimga agar o'sha ishlatganligi -like uni nuqsonni keltirib chiqarsa bozorda nuqson nimaga kiradida ammo mujarrada ishlatishligini o'zi masalan uni yoki masalan men sizga mol sotsam uni minishingiz masalan moshina sotsam minishingiz ishlatib qo'yishga kirmaydi chunki u men tomonimdan sizga nima berildi sotilgandan keyin o'zi bo'ldi mining deb berilganda endi u siz o'sha o'zizga vakolat xuddi vakolat berilgan narsadak omonatga berilgan narsada masalan vakolat bir narsani olsangizda masalan berib turing desangiz ho'p deb sizga moshinamni bersam borib minib ketsangiz ruxsat berdimku men o'shanda bir narsa korhol bo'lib qolsa siz javob bermaysiz unga ruxsat bilan bo'ldi xuddi shunday bu narsa ishlatish minish yeyish bu narsalar nimaga kirmaydi ya'ni ayb nuqson paydo bo'lib qoldi degani emas bu undan tashqari masalan paydo bo'lib qolish bo'lsa tashqari qolsa bo'ladi masalan minib yurgan paytida oyog'i sinib qolsa masalan yo boshqa bir narsa ayb paydo bo'lib qoldiki qaytarib olib kelolmaydi chunki qaytarib olib kelishda nima bor boyaga zarar berish bor chunki uni milkidan salomat holatda chiqib ketuvdi boyadan ya'ni salomat degani haligi paydo bo'lgan ayb yangi aybdan salomat holatda chiqib ketuvdi va mayib bo'lib qaytadi aynan o'zi o'zbekchada mayib deymizku bizdagi umumiyroq narsaga ishlatganmiz endi yani, mayib bo'lishni e, ezilib qolgan narsani mayib deb aytganmiz aynan arabchadan olingan ekanda shu ayblangan degani kamchiligi bor bo'lib qolgan degani famtana bu de mumkin emas bo'lib qoldi demak undan zararni daf qilish shart demak zararni ketkazish kerak fataayyana ruju fatayyana nuqson endi nuqson bilan qaytish tayin bo'lib qoldi nima degani ruju nuqson ben nuqson degani umid farq olinadi degani ya'ni, yani farq olinadi o'sha uni ayblik holatida nechi pul aybsiz holatida necha pul agar o'sha olingan narsa aybsiz bo'lganda edi nechi pul edi hozir ayb bilan bo'lsa o'sha aybi bilan bo'lsa sotilsa demak uni o'sha рaзnitsasi deydiku farqi o'sha farqi nuqson degani o'sha farqni ber deb keladi roja bin nuqson bizga juda ko'p keladi bu narsani tushunib olamiz rojaa bin nuqson nuqson bilan qaytdi degani nuqsonni ber deb keldi degani o'sha raznitsasi o'rtadagi farqini ber deb keladi u salomat holatdagi bilan aybli holatdagi narxini o'rtasidagi farqi nuqson degani nuqson bilan qaytish tayin bo'lib qoldi ya'ni nuqsonini olish degani bu kam o'rtadagi farqni olish tayin bo'ldi bundan boshqa yo'l yo'q degani deganiillo boya uni o'sha aybi bilan bo'pti aybi bilan bo'lsa ham beraver deb rozi bo'lsa bo'laveradi chunki zararga rozi bo'ldi bu odam boya shuni aytgandikmi siz aytganek ha yo'q buni bil boshida boshida aytdinizku rozi bo'lsa deb rozi bo'lsa shunga o'xshab ketadida o'sha masala aynan o'sha aybi bilan olishga boya rozi bo'lsa bu zararga rozi bo'ldi bu odam lekin mana shu yerda hozir hozir bu yerda bitta narsaga e'tibor beramiz hozir bundan keyingi masalalarga shu fundament bo'ladi biz uchun hozir mana nuqson bo'lgan narsani olib borib bersangiz boya boru bo'ldi nuqsoni bilan beraver deyishi mumkin o'sha beraver degan paytda siz berolmaydotgan bo'lib qolsangiz agar ana bu yerda bu boshqa gap chiqadi endi beraver degan paytda qani ber bo'lmasa narsamni desa berolmaydigan u qanday bo'lishi mumkin u birovga nuqson bo'lgandan keyin birovga sotib yuborgansiz bo'ldi nuqsoni bor ekan senga qaytarib olib kelolmayman deyaptiku bu nuqsoni bor ekan senga qaytar lekin nuqsoni bor ekan qaytarib olib keladesam menda ham nuqson bo'lib qoldi senga qaytarib olib kelolmayman shuning uchun menga nuqsonni pulini ber deb kelsa boya nima deyishi mumkin unga olib kel qaytarib mayli olaveraman men nuqsoni bo'lsa ham olib kel desa olib kelolmaydi ana olib kelolmaysanmi men bermayman senga pulni deyishi mumkin u o'sha uchun uni l uni habs qilishi uni o'zini nimasi bilan bo'ladi keyingi o'sha nimaga kerak bo'ladi bu narsa ho'phop kimda kim bir nimani mato sotib olsada uni kessa va unda ayb topib qolsa kesib bo'lgandan keyin ani kesishi nuqson bo'lishmi bo'lishmia unda aybi unda ayb bilan qaytadi mana bunda ayb bilan qaytadi degani nima degani bu ha nuqsonni nuqsonni berasan deb boradida roja boradidai nuqson degan ma'noda hozir roja bil degani ana deboya aytsa bo'ldi kesilgan bo'lsa ham olib kelaver olaveraman men desa kanalahu zalik bu unga mumkin ya'ni yo'q menga nuqsonni berasan deyolmaydi chunki u zararlanadi nuqsonni berasan desa O, gelde, Aynen, şey liye, hakkihi, yani, u kesgan bo'lsang kesilganlay olaveraman menga aynan o'sha kesilganlar kerak edi o'zi deyishi ham mumkinda u odam egasi unda mumkin chunki bu mumkinmasligi uni haqqi uchun edi a ya'ni nuqson bo'lib qolgandan keyin olib borib berib bo'lmaydi deganimiz uni haqqi uchun edi u o'zini haqqiga rozi bo'ldi bu odamagar uni mushtari uni sotib yuborsa keyin hech narsa bilan qaytarmaydi ana boya aytgan gapimiz keldida mushtari uni sotib yuborsa kesdi kesgandan keyin yana sotib yuborsa keyin boyaga borib turib men narsangni kamchiligi bor ekan desa pulni ber deyapti nuqsonni ber desa u nima deyishi mumkin olib kel narsamni deydi olaveraman men nuqson bo'lsa ham olib kel bu yoqqa desa olib kelolmaydi demak olib kel desa olib kelolmayaptimi demak narsani habs qilib qo'ydi kim u odam olibkel o'zi habs qildimi demak olib kelolmagandan keyin hech narsa deyolmaydi end chunki rod qaytarib olib kelish mut emas boyani rizosi bilan u odam mushtariyni o'zi sotish bilan mabiyani habs qilgan bo'lib qoldi o'zi ushlab qoldi qabs qilib nuqson nuqson bilan qaytarmaydi bo'ldi hamma ya'ni olmasa ham bermasi ham bo'lib ketaveradi nuqsoni bilan sotgan ekansa ha nuqsoni bor edi olib kel qaytarib olaman nuqsoni bilan bo'lsa ham desa men kesib qo'ydim kesib qo'ygan bo'lsang ham mayli olib kel desa olib kelolmasa demak uni o'zidan bo'ladi u ayb uni kamchilik o'zidan bo'ladi agarda kiyimni kesib matoni kesib keyin uni tiksa tiksa ya'ni tiksa deganda nima bo'lyapti ham kesishini o'zi bitta ayb endi tikishini o'zi ziyoda qo'shib yuborish bo'ldi agar qachonki bu yerda hozir bitta narsaga misol keltirmoqchiki shayx hozir bir narsani nuqson qilib qo'ysangiz olib borib bersangiz u qabul qilsa mumkin ekan u odam lekin u nuqsoni nuqsondan tashqari ziyoda qo'shib yuborsangiz sizni milkingiz unga aralashib qolsa u olib borib bersangiz siz unga u qabul qilishga haqqi yo'q uni ber narsani noqis bo'lsa ham desa bersangiz sizni haqqingiz unga o'tib ketadi siz rozi bo'lsangiz agar siz rozi bo'layotgan bo'lsangiz riboga kirib qolasiz nimaga deganda sizda haligi tikkan iplaringiz borku o'sha ziyodani undan olgan pulingizda muqobili yo'q ayni ribo degani o'zi ribo tushunchasi shuki ziyodasiz muqobili yo'q ziyodalikni de ribo deyiladi ziyoda narsani narsaga almashgan paytimizda keyin qaytarib olgan paytda masalan yana qaytarib nima qilinsa bir narsa qo'shib olsam o'sha qo'shib olgan narsamni muqobili yo'q bu buni samani yedi saman narsani nechi pulga kelishsak o'sha samani muqobil bo'lib qolaveradi kelishgan aq paytimizdagi gap gap ikkovi bir biridan ajralgandan keyin bu saman mana bu mabiyada muqobili bo'lib qoldi nimaki agar bir tomonga ziyoda qo'shilsa u nima muqobilsiz ziyoda bo'lib qoldi mana bu ribo bo'ladi mana shu ribo shuni atrofida aylanadi bizdagi nimasi hammasi shu ho'p aytyaptiki qarang kiyimni kesa hozir bitta bitta aytamiz agar kiyimni kessa qaytarib oliborsa b bo'larmidi boy rozi bo'lsa bo'ladi va va uni tiksa ziyoda qo'shib yubordi endichi olib borib berolmaydi endi ahmar yoki uni qizilga bo'yab yuborsa nega qizilga deyapti ha o'sha paytdagi qizil rang ziyodalik ohu qizilga bo'yapti degan rang qimmat narsani qo'shgan bo'ladi agar uni b asuvat bo'lganda edi aybli bo'laytdan keyin u yana kesishga kesib qoraga bo'yab qo'yibdi ham yana <laughs> uni matolikdan chiqarib qo'yganday bo'ladida lekin hozirgi kunda qoraga bo'yash bilan qizilga bo'yash farqi yo'q qora ham o'ziga yarasha bir ходовой rang deyiladi ya'ni o'tadigan rang degani yoki bo'lmasa talqonni yoqqa aralashtirib uborsa talqonni olgan u talqonni olgandan keyin uni aralashtirib yubordi bu deganiki mushtariy tomonidan uni qaytarib bo'lmaydigan darajada ziyodalik qo'shilib ketdida unga sumato aybin keyin aybini bilib qolsa bi nuqsonihi uni nuqsoni bilan qaytadiodziyodalik sababi bilan qaytarib berish mumkin emasligi uchun endi iloji uni endi qaytarib berolmaydi qayta u qabul qilaman desa ham qaytarib berolmaydi qabul qilaman desa ham qaytarib berolmayd nuqsonni oladi chunki nuqsonni olmasa bu zararlanadida bu odam sotib bo'lganda ololmasdi farqi nimada chunki sotib yuborganda bu buni tomonidan habs qilinib qoldi a lekin hozir ziyodalik qo'shib yuborganda men tomonimdan emas shariat tomonidan berolmayapman men buni ber desa beraverardim men rozi bo'lib lekin shariat aytyapti berma deyapti uchinchi tarafda shariat turibdida shariat aytyaptiki bersang ribo bo'ladi degandan keyin meni sababimdan emas bu, bu chunki aslida asl o'zi sotgan narsasi asl sotgan narsasini fas qilishlikka yo'l yo'q biduniha biduni biduniziya ziyodasiz yo'l yo'q ya'ni qaytarib bersam illo nima bilan berishim kerak ziyodalik bilan berishim kerak buni buzishni iloji yo'q endi yannaha chunki bu ziyodalik undan aslida ajralmaydi chunki yog'ni talqoni yoqqa aralashtiribyuborgandan keyin uni talqonni yog'dan ajratib berolmaydi hech kim endi tamom bo'ldi degani aralashib ketdi degani yo ikkita de yog'ni bir biriga aralashtirib aralahtiribyuborsam undan yog' olib keldimda o'zimni ham yog'imni ham qo'shib yubordim keyin bilsam uni yog'i aybli ekan o'shanday bo'lib masalan bo'lib qolsa aralashib ketdi qaytarib berib bo'lmaydi vala ya'ni ziyodalik bilan birga unga yo'l yo'q asli maaha bu nima ilayhi ilal fash desak ha ziyodalik bilan birga fashqga yo'l yo'q fashga deylik fashga ziyodalik bilan birga vajh c vajh degani yo'l yo'q la vajha degani unga bir yo'l topolmaymiz kirishga joy yo'q degani chunki ziyodalik ziyoda bo'lgan narsa mabi emas u sotilgan yo'q u u narsa sotil mabia bo'lganda edi uni qaytarib olsa ya'ni bu mabi emas aslan asl umuman mumkin bo'lmay qoldi hech iloji yo'q nima qoldi endi faqatgina nuqsonni olish qoldi endi boya aytishi mumkinmi nuqsoni bilan birga olib kelaver desa agar nima bo'ladi haligi qo'shib yuborgan ziyodasi borku u bilan berish kerak bo'ladi bunda shariatga to'g'ri kelmaydi boya uni olishi mumkin emas mumkinchunki mumkinemasligi shariatni haqqi uchun uni haqqi uchun emas ya'nisharat shariat haqqi uchun bir ribo bo'lganligi uchun bo'lyapti boya uni olish mumkin emas chunki imtino shariat haqi uchun bo'ldi buni haqqi uchun emas ya'ni haqqihi buni boyagda haqqi uchun emas edi emasligi bu shariat haqi uchunagarda uni ba'dama ayba aybni ko'rgandan keyin mushtari uni agar sotsa sotib yuborsa unda nuqson bilan qaytadi agar mushtariy aybni ko'rgandan keyin uni sotib yuborsa o'zi aslida aybni ko'rgandan keyin sotib yuborsa nuqson bilan qaytarmaydi degan boya buyerda uni farqi bu narsa shuki bu masalamizda hozir avval ziyoda qilib qaytaolmaydigan bu bo'lgandan keyin sotib yuboryapti endi sotib yuborgani uchun qaytarilmaydimi yo ziyoda borligi uchun qaytalmaydimi asli o'sha bu yerda bayda nima ta'sir bo'lyapti bu yerda yo'q bu yerda hozir bu agar ziyodalik qo'shmasdan turib sotib yuborsa nima dedik dedikqaytaolmaydi dedik olib kelib ber deyishi mumkinku u olib kelib ber desa bu nima qiladi olib kelolmaydi bo'ldi o'zing olib kelolmading ayb o'zingda deydi bu tushunarli lib kelib ber deyishi mumkinda endi hozir bu olib kelib ber dey oladimi ziyoda qo'shib yuborsa ha aytolmaydi dedikku ziyoda qo'shib yubordikku chunki demak olib kelib ber desa ham olib borib berolmaydimi endi sotganini bu yerda hech qanday ahamiyati yo'q ham deganiha nuqsonni oladi bunda chunki nuqsonni oladi chunki buni habs qilishi hozir mushtariyni fe'li bilan bo'ldimi yoki shariatni haqqi uchun bo'ldimi agar mushtariyni fe'li bilan bo'lganda edi bu unda nuqson bilan qaytaolmasdi mushtariyni hmm. fe'li bilan bo'lgan surat qanaqa bo'ladi <laughs> nuqsonlik holatda bilib turib sotib yuborgan ziyoda qo'shmagan chunki <laughs> bu boya aytishi mumkin edi nuqson bilan bo'lsa ham olib kelaver olaman deyishi mumkin edi olaman olib kel desa bu habs qilib qo'ydi kim <laughs> mushtariy sotish bilan birovni haqqi unga bog'lanib qolishi bilan mahbus bo'lib qoldi narsa farqi shunda shuning uchun ham aytyaptiki faiba agar uni sotsa mushtariy ya'ni bu masala surati baahu degani o'sha ziyodali qo'shilgan tikilgan haligi yog'ni nimaga talqonni yoqqa aralashtirgan holatdagi narsa qizilga bo'yagan matoni ana shuni sotsa sotsao'zi qolaba o'zi mumkin emas edi uni sotganligini hech qanday ta'siri yo'q xo'p sotdim nima bo'lipti ha sotmaganingda qaytarib olaydimi deya mm -hmm. oladimi u ololmaydi ziyodaligi borda chunki bil bayi habisan lil bu bay bilan mabiani ushlab qolgan bo'lmayapti bu qulna mana shu uchun ham aytdik kimda kim bir kiyim sotib mato sotib olsa va uni kessa mana shu joydan to'xtaymiz qarang sotib oldi va kesdi agar aybini bilib qolsa nima bo'ladi shu joyda shu <laughs> <şu>, turishda <laughs> kesdi kesgan kis paytida uni aybini bilib qoldi nima bo'ladi <laughs> rojabi nuqson u qayta borib nuqsonni ber deb ol oladi chunki kamchilik bo'lib qoldi buni qaytarib olib boryetsa u nuqsoni bo'lib qoldi u qabul qilsa mayli edi olaverardi <laughs> bu tushunarli <bu>, shu yergacha <laughs> buni o'zini yosh bolasi uchun libos qilib kesdi yo uni yosh bolamga kiyim deb kesyaptida va va tikdi uni endi ziyoda qo'shildi ala aybin keyin aybni bilib qolsa nuqson nuqson bilan qaytolmaydi agar bola katta bo'lganda qaytaverardi farqi nimada bu katta kichkina bola bo'layotgan bo'lsa qaytaolmaydi katta katta bola bo'layotgan bo'lsa qayta oladi farqi shundaki yosh bola uchun bo'lgandan keyin meni o'zimni yosh bolam uchun yosh bolam uchun deb men kesdimmi kesishimni o'zi unga tamlik bo'ladi a katta bolam uchun deb kessam uni qo'liga berib taslim qilmagunimcha tamlik bo'lmaydi bu birovga berib men u qabul qilish kerak yosh bola qabul qilish valini qabul qilishini o'zi yosh bolani qabul qilishi shu yerda farqi bor shuning uchun bu go'yoki bu yosh bolaga avval o'tkazib yuborib birovga berib beryuborib birovga berib beriatida keyin unga ziyoda tikyapti keyin xuddiki men xuddi bunday bo'lyaptida bir narsani olyapmanda ayblab qo'yayapmanda keyin sizga berib beruordim endi u olib kelib ber desa olib borib bera olamanmi olib borib berman nima uchun berib yubordim boshqani milkiga o'tib ketdi boshqani endi gap nuqson bilan qaytalamanmi shunda yo'q qaytaa undan keyin tiksam ziyoda qilsam u oshiqcha narsa keyin yana er ayni endi yoshi katta bolaga bo'layotgan bo'lsa uni olib kesdim katta bolamga deb kessam unga o'tib qoldi degani emas bu chunki uni katta bo'lgandan keyin o'zini qabzi qabz bo'ladi uni men u uchun deb kesganim tamlik bo'lmaydi tushundinglarmi farqi shu yosh bolaniki men uniki deb kesishimni o'zi tamlik bo'lib qoldi unga o'tib qoldi degani go'yoki avval unga berib keyin unga ziyodalik qo'shyapman yoshi kattada bo'lsachi avval kesib ziyodalikni qo'shib keyin beryapman agar ziyodalikni qo'shib keyin bersam nima bo'laydi ziyodalikni qo'shsamda keyin bersam nima bo'laydi aytinglar qaytishim mumkinmi ha qaytishim mumkin a u aytsaki olib kelib ber desa olib borib berolmayman nima uchun desa nima deyman ziyoda qo'shib yubordim birovga berib yubordimi yo ziyoda qo'shib yubordim deymanmi ziyoda qo'shib yubordim ziyoda qo'shib yuborsang ham mayli olib kelib beraver deyolmaydi chunki shariatni haqqi bor bu yerda anoviga berib yuborganim u keyingi u u unga berib yuborganim u keyingi ish uni ta'siri yo'q bu muomalamizga shunday o'sha uchun kattaga bo'lsa bu lianna bo'di fil avval chunki tamlik ya'ni birovga berib yuborish avval yosh bolaga deb kesgan paytimda xiyotatdan oldin bo'ldi xiyot tikmasdan ziyoda qo'shmasdan turib berib yubordim mana bunda habs kim tarafidan bo'ldi mushtariy tarafidan habs bo'ldi u birinchi qaytarib bermaydign qilib qo'ydi o'zi un vafisani ikkida yosh kattada bo'lsa badaha badal iyot bo'ldi ilayhi unga berishlik bilan bo'ldi ya'ni badal xiyota bo'lgandan keyin unga bersa masalan chigaligini qarang lekin zo'r misol shunday shundayu demak o'zini bolasiga birovni bolasigaha ha albatta albatta u yosh birovni bolasiga unday qilsangiz kabirda uni uni valisi qabul qilishi kerak uni shuning uchunvaladihi deb turib zamir o'ziga kimda kim agar bir qulni sotib olsada uni ozod qilib yuborsa yoki uni oldida o'lib qolsa endi qaytaladimi bu qaytarmaydi u qayta olib kelib ber qulni desa nima deydi o'lgan qul yoki ozod qilib yuborsa qaytarib olib kelib bo'lmaydi ozod qilingan joyda yur seni xo'jayiningi chaqiryapti desa bizi buzdik savdoni desada u endi ozodman deb o'ziga o'zi xushxabar qilib yurgan paytda keyin aybni bilib qolsa rojabi nuqsoni unda nuqson bilan qaytadi chunki buni qaytarib olib kelishni iloji yo'q o'zi narsani qaytarib olib kelib ber deb boya aytaladimi oladimi aytolmaydi birovni haqqi taalluq topdi bo'ldi unda bunda o'sha buni habs qilishi o'zini tarafdan bo'ldimi a shuni e'tiroz bildirishimiz mumkinmi masalan mushtari olib kelib ber bo'ldi ozod qilib yubordi masalan ozod qilib yuborsa sen olib kelib ber desa nuqsoni bilan bo'lgan olib kelib ber desa boya aytsa mushtari xuddi birovga sotib yuborganday bo'ladimi yoki yo'qmi yo'q unaqa bo'lmaydi deyapmiz chunki sotib yuborsa u nimani men sotsam sizga qulni o'rniga pulni olsam pulni habs qilib o'tirganim xuddiki badalni habs qilganimdek gap ber desa ushlab o'tiribmanda o'zim yo'q bermayman deyapman bo'lmasa narsani ber desa nuqson bilan qaytaolmaymanda unda bu holatda bo'lsa ber desa berardimu lekin yo'qda menda emas u u narsa a sen sotdingku uni desa pulini pulini berishim kerak bo'lmasa <coughs> unga narsani ber desam pulini berishim kerak bo'ladi xullas ya'ni bu ozod qilish boshqa narsa o'lib qolishi tushunarli narsa meni qo'limda emas ozod qilish ham xuddi shunga o'xshagan narsa chunki ozod qilish degani o'zi bu izala riqda o'zi izala riq qilgan ishimn nima qildim uni qulni xuddi qulligini o'zini ochib tashladim bo'ldi o'lishligi ham xuddi shunday bu o'lishi bu tirilishi bu uni ikkosi ham men uni muqobiliga bir narsa olganim yo'q demak bu ozod qilgandan keyin qaytarib berib bo'lmaydi bo'lmaydimilk bu bilan tugaydi xuddiki nikoh o'lim bilan tugaydi degandek ya'ni bu komil nihoyasiga yetadi ya'ni imtino mumkin masligi hukmiy ya'ni shariatni hukmi bilan bo'ldi uni fe'li bilan emas gap shu yerda uni fe'li bilan bo'lganligida yoki bo'lmaganligidatoqda o'zi qiyosda qaytalmaslik kerak edi hozir shuncha o'ylab qoldikda biz qiyosga aqlimiz ketdi birdan o'zi sotdi nimayu ozod qildi nima u ham sotishi ozod qilishi ham befilii qiyos shu o'zi aslidaxuddi deb qoldi qulni olsada o'ldirsa o'ldirsada keyin aybini bilib qolsa aybini ber sen menga aybli qilib sotgan ekansan o'zi o'ldirdi qulni o'shanday bo'lsa uni aybini nuqson bilan bu hozir olib kelib ber menga qulni desa u odam olib borib berolmayman desa nega desa o'ldirdim uni desa o'zing qilibsanda bu ishni bo'lmasa deyishi mumkin demak o'zing qilibsan deydimi u qaytib kelolmaydi bu odam buni oldiga ammo men mayli qaytarib olib kelib berardim u lekin meni qo'limda emas u shariat qo'ymaydi hukmiy narsa bu desa boshqa gap va fil filiteho istehonda qaytadi ta nima uchun chunki iytq bu milkni tugatish degani deganichunki inhaul milk degani milkni nihoya qilish o'zi aslida odamzod aslida o'zi hurq mahalla lil milk qilib yaratilgan emas ya'ni inson o'zi aslida bir qo'lma qo'lga o'tayotgan nima asli insonda ubudiyatmi hurriyatmi bir biriga nisbatan hurriyot odamlar qula emas o'zi aslidaunda <coughs> milk, <coughs> milk sobit bo'ladi vaqtinchalik to ozod qilguncha faka inhaan fasora kalmaud bu demak inho bo'ladi milkni tugatish bo'ladi xuddi mautga o'xshaydi bir tomondan hozir aytdikku atoq bilan movut bir qaraganda bir xil shunda bizga bir ilm paydo bo'ladiki bir narsani bir narsaga qiyoslagan paytimizda yuzga yuz o'xshashshi shart emas o'sha qiyoslashni vajhi qiyoslayotgan tomonimiz o'xshasa bo'ldi hozir iatoqni mavtga o'xshatyapmiz qaysi jihatdan qaysi jihatdan ya'ni tugashi jihatidan milk tugaydi o'lib qolsa ham sizni milkingiz tugaydi ozod qilib yuborsangiz ham milkingiz tugaydi shu jihatdan ikkovi bir xil endi bu uni fe'li bilan bo'ldiku bu desa qotil qotilchi bo'lmasa qotilni ham milki tugaydiku desa yo'q qotilni nimaga o'xshatyapmiz bayga sotib yuborganga o'xshatyapmiz bu o'zini fe'li bilan amdan bo'ldi bu narsa demak u qotil bilan bo'lsa boshqa narsa chunki bir narsa bir narsa o'zi nihoyasiga yetishi bilan qaror topadi tamom bo'ldi degani xuddiki masalan bir ayolga uylansadan keyin uylansada hali duxl qilmasdan turib mahr belgilagan masalan besh ming dirham mahr belgiladi keyin duxul qilmay o'lib qoldi qancha mahr beradi buni ayolga duxul qilmay o'ldi duxul qilmadiku ha o'sha shu gapni aytamizda ya'ni o'lim bilan nihoyasiga yetadimi nikoh ya'ni tugash bilan taoo' bo'ldi deganda komil bo'ldi bu narsa xuddi duhul bilan bo'lgandek ya'ni duhul bilan ham aynan o'sha şey, nikoh isbotlandi degani o'lim bilan ham shunday bo'ladi bu shunday qilinadiki xuddiki milk turibdi degani varrodu qaytarib berish uzrli chunki bu yerda aybli bo'lib qoldi nima bo'ladi endi bitta yo'l qoladi arruji nuqson boshqa yo'l yo'q mudabbar qilish va umuvalat qilib qo'yish ham xuddi shuni o'rnida bo'ladi yannahu naqlu uni naql qilish nima qildi ko'chirib o'tish uzrli bo'ldi naql degan qo'ldan qo'lga o'tishi mudabbar sotib bo'lmaydi umaa sotib bo'lmaydi mabaqoil mahal mahal turibdi lekin bil amril hukmiy nima uchun bo'ldi hukmi ish uchun shariatni hukmi bu shar'an u narsani umvalatda sotib bo'lmaydi mudabbarda sotib bo'lmaydi o'shani uchun bo'ldi olib kelb berib menga desa olib borib berardim u lekin umvala bo'lib qolganda u men uni habs qilib o'tirganim yo'q deyiladi menga qolsa berib berordim deyiladi mana shu gapda menga qolsa berib beriyuboradim degan gapida demak o'zing habs qilib o'tiribsan deyolmaydi menga qachonki agar shunday dey u odam nuqsonni bermaydi agar o'shanday deyaolsa o'zing habs qilib o'tiribsan desa nuqsonni bermaydi agar <laughs> men meni nuqson hozir olib borib beraman desam ham berolmaydigan darajada bo'lsam unda nuqson bilan qaytib boraman bu qachon bo'layotgan yo ziyoda bo'lsa yoki bo'lmasa hukmiy bo'lsa hukmiy umuvalat mudabbar bularda hukmiy ya'ni hukmiy deganimiz shariatni hukmi bor bu qaytarib olib borib beradesangiz yo'q qanday olib borib berasan bu yoki o'lim masalan yoki atoq ham shunga kirdi bular hammasi hukmiy vallohu alam وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله رب العالمين